Yangi Hayot tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i hamda tuman 2-sektor rahbari ishtirokida hududda sodir etilgan badanga og'ir shikast yetkazish bilan bog'liq jinoyat ishi muhokamasi o'tkazildi. Unda ma'lum qilinishicha, bir xonadonga mehmonga kelgan fuqaro uy egasining o'g'li bilan og'zaki gap talashib qoladi. Shundan so'ng maishatbozlikda mast bo'lgan mezbon izzatini unutib 1998-yilda tug'ilgan fuqaroning qo'liga o'tkir jismli qurol bilan jarohat yetkazadi. Jazavaga tushgan mezbon ham uning qo'lidan pichoqni olib, uning o'zini jarohatlaydi. Fuqarolar tomonidan murojaat kelib tushdi, tan jarohati bilan bog'liq. Joyiga zudlikda yetib bordi, yetib borgan vaqtimizda ichkilik oqibatida o'zaro kelishmovchilik kelib chiqib, bir-biriga tan jarohati yetkazgan. Holat yuzasidan zudlik bilan fuqarolarga birinchi yordam ko'rsatib, tez yordam chaqirib shifoxonaga jo'natib yuborildi. Yangi Hayot ichki ishlar bo'limiga navbatchilik qismiga axborot berib, tezkor tergov guruhini joyiga chaqirib, dastlabki surishtiruv ishlari amalga oshirildi. Holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Jinoyat muhokamasida bu kabi holatlarning oldini olish, huquqbuzarlik va jinoyatga qarshi keskin kurashish lozimligi ta'kidlandi. Har bir mahallada istiqomat qilayotgan aholi, ijtimoiy soha obyektlarida faoliyat olib borayotgan fuqarolar bilan tegishli profilaktik suhbatlar o'tkazish, shunga o'xshash jinoyatlar tahlili va uning huquqiy oqibatlari haqida tushuntirish ishlarini olib borish lozimligi aytildi.